guvohi bo'lyapmizki davlatimiz rahbari farmonida aholini ijtimoiy qo'llab quvvatlashni kengaytirish borasida katta hajmdagi chora tadbirlar belgilangan bu yo'nalishdagi reja hamda bajarilgan ishlarni yanada aniqlashtirish maqsadida studiyamizga bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari erkin muhiddinovni taklif etganmiz assalomu alaykum Assalomu alaykum. studiyamizga xush kelibsiz erkin madorbekovich farmonda respublika hududlarida iqtisodiy faollikni va bandlikni kengaytirishga qaratilgan qo'shimcha infratuzilma loyihalarini amalda tadbiq etishga ham alohida urg'u berilgan ekan xo'sh bu qanday loyihalar avvalambor ta'lim sohasi sog'liq saqlash suv ta'minoti kanalizatsiya irrigatsiya melioratsiya va boshqa shu kabi obyektlar qurilishiga rekonstruksiya qilinishiga yoki kapital ta'mirlanishiga pul ajratiladi farmonda uch trilliondan oshiq qilib belgilangan biz hisob kitob qilishimiz bo'yicha agar ushbu infratuzilma loyihalari obyektlari mamlakatimizi har bir tuman va shaharda amalga oshirilsa ya'ni qurilsa rekonstruksiya qilinsa yoki kapital ta'minlansa o'rtacha biz bir yuz yigirma mingdan ortiq ishsiz va band bo'lmagan aholini bandligini ta'minlash imkoniga ega bo'lamiz hmm. bundan tashqari davlatimiz rahbari bizni vazirlik huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasiga qo'shimcha ravishda ikki yuz milliard so'm mablag' ajratilishini aytib o'tdilar biz shu mablag' evaziga bir yuz o'ttiz mingdan ortiq ishsiz va band bo'lmagan aholini jalb qilib ularni vaqtinchalik ish bilan va da, daromad bilan ta'minlash imkoniga ega bo'lamiz ishsiz bo'lgan bir million to'rt yuz millionga yaqin ishsiz fuqaro kambag'al fuqaroni salmoqli qismini bandlik ta'minlash bo'yicha imkoniyatga ega bo'lamiz erkin madorbekovich farmonda yana moddiy yordam oluvchilar haqida ham gap boradi xo'sh bu toifaga kimlar kiradi amaldagi qonunchilikka muvofiq uch xil kam ta'minlangan kambag'al oilalar moddiy yordam yordamy nafaqa olish mumkin birinchi toifa bu ıı, o'n to'rt yoshgacha bolalari bor oilalar ikkinchi toifa bu ikki yoshgacha bolalarni parvarish qiladigan oilalar va uchinchisi moddiy yordamga muhtoj oilalar mm huushbu -hmm. uch xil toifadagi oilalar davlatimizdan moddiy yordam yoki ya, nafaqa oladilar mm -hmm. farmonga muvofiq joriy yilni birinchi apreldan shu moddiy yordam va nafaqa oluvchi oilalar soni o'n foizga oshirilishi ko'zda tutilgan mm -hmm. ya'ni hozirgi davrda bunday oilalar soni besh yuz to'qson besh mingni tashkil etsa birinchi apreldan oltmish mingta mm -hmm. oila qo'shimcha ravishda davlatimizdan moddiy yordam yoki nafaqa oladi shu bilan ularni oylik daromadlari va yashash tarzi turmush sharoiti oshirilishiga imkon yaratiladi mm hujjatda -hmm. bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bir <laughs> hafta muddatda yangi tartibni joriy qilsin deyilgan o'z navbatida buning zamirida qanday choralar mavjud karantin mm -hmm. tadbirlari davomida maktabgacha ta'lim muassasalari va umumiy o'rta maktablar faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgan xo'sh ushbu maktabgacha ta'lim muassasalarida bolalar bog'chalarida yoki umumiy o'rta maktablarning boshlang'ich sinflarida ya'ni birinchi to'rtinchi sinfgacha bo'lgan bolalar uyda bo'lgani uchun mm -hmm. ularga albatta ota onalar qarab turishi kerak agar shunda ishlovchi ota onalardan biriga otasiga yoki onasiga <im> yoki ularni o'rnini bosuvchi shaxslarga navbatdan tashqari mehnat ish haqi to'lanadigan mehnat ta'tili beriladi <im> bu tartib mulkhidan shaklidan qat'iy nazar barcha korxonalar tashkilotlar uchun amalga kiritiladi savol tug'iladi ish beruvchilarda xodimlarda bordiy xodim hozirgi davrgacha mehnat ta'tilidan foydalangan bo'lsa masalan yanvar fevral oyida oldi yoki shu jadvalga muvofiq olish kerak bo'lgan oyini ko'chirmoqchi bo'lmasa masalan iyul oyi demoqchi hozirgi mart aprelga ko'chirmoqchi emas bunda nima qilish kerak bunga javob shundaki ish beruvchi bunday xodimlar uchun uchunular bilan kelishgan holda distansion masofadan turib mehnat sharoitlarini ta'minlab berish mumkin yoki ular uchun qisqartirilgan to'liq bo'lmagan ish kuni e'lon qilish mumkin yoki ularni -e ish haqi to'lamaydigan ta'tilga chiqarish mumkin aziz fuqarolar ish beruvchilarga va xodimlarga agar karantin tadbirlari davomida mehnat munosabatlari bo'yicha biron bir shikoyat yoki bahs yoki savollar bo'lsa iltimos qilamizki bizni bandlik v mehnat munosabatlari vazirligining ishonch telefoniga yoki veb saytimizga yoki telegram kanaliga murojaat qilishingiz mumkin rahmat farmonda belgilangan aholini ijtimoiy qo'llab quvvatlashni kengaytirish borasidagi chora tadbirlar haqidagi fikrlari bilan bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari erkin muhiddinov biz bilan suhbatda bo'ldilar dasturimizga tashrifingiz uchun katta rahmat. Rahmat. dasturimiz esa davom etadi